San nima qilsan? Ne qo'ng'iroqlarimga javob bermayapsiz? Otangiz yoniga bor. Kim yoniga borasan, a? Sen Marasinimni qayerga olib ketmoqchisan, a? Nega olib ketasan? Kimsan? Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Sen albatta ko'rasan. Sen bilan kelisha olmaymiz. Tushundingmi? Senga uni o'qitish buyurilgan. Ko'chama-ko'chada haydab yurishmas. Yo nima? Uni ko'nglini olmoqchimisan, a? Bugungi kun hayotimdagi eng go'zal kun bo'ldi. Avvallari hecham bunaqa bo'lmagan. Nazarimda men yoqtirib qoldim. Qizingiz u bilan baxtli bo'lmaydi, oyi. Sen nimalar deyapsan? Sal tushuntiribroq gapirgin. Nima bo'lyapti? Uni yoqtirib qolishingga haqqing yo'q edi. Haqingni oldi, bu yerdan jo'na. Mana. Pulingiz kerak emas. Salom, go'zalim.